topmoq yo'qotmoqdir. Yo'qotmoq topmoq, sen so'lib, men yashnab to'lishimga boq. Sensiz topganimdan ko'proq yo'qotdim. Sen meni yupatding, seni yig'latdim. Sen meni yaratding, seni tugatdim. Uyalmay ona deb kelishimga boq. Sog'inch haqida she'rlar yozdim o'zimcha. Mendan peshonangda dog'lar tizimcha. O'g'il bo'lmay o'lay, attang, ming attang. Qiz tug'sang yetardi, ko'proq qiz tug'sang. Tirgak bo'lolmadim bitta qizingcha. Uyalmay shoirman deyishimga boq. Joningdan aylanay, turgil jona jon. Yo'l qarab bo'ldimi jigarginang qon. Boqma ko'zlarimga bemajol hasta. Meni topganlarim gulmi bir dasta. Yo'qotganim, yo'qotganim endi senmi onajon? O'z etimni o'zim yeyishimga boq. Bilsang, bilsang yuragimni bir alam elar. Buyursang qo'limdan kelmaydi nelar? Ayt, pichan yig'aymi, o'tin yoraymi, yerni haydaymi, ko'k ag'daraymi? Itdek oyog'ingga suykalgim kelar. Uchib uchib mana qo'nishimga boq. Hech narsa kerakmas bolam, hech deysan. Endi kech deysan-da, endi kech deysan. Yuzimni bosaman muzdek yuzingga. Onajon, zor qilib ketma zinga. O'lim oldida ham g'amimni yeysan. Menchi jim taqdirga ko'nishimga boq. Sherim bitti, xayr do'stlar xush qoling. Bedil yashamakka o'rganmang mendek. Boring, volidangiz ko'nglini oling. Ertaga kech qolib o'rtanmang mendek.